Assalomu alaykum, do'stlar, yaxshimisizlar, tuzukmisizlar, charchamayapsizlarmi? Va nihoyat biz sayohatga ketyapmiz universitet bilan. Universitet bizni olib ketyapti. Umuman bepul. Sunchonmi, Sanchon degan shaharga. Nasib bo'lsa, o'sha yerga borib, sizlarga chiroyli bir video qilib ko'rsatishga harakat qilaman. Ovqatga очередь ga turibmiz. Shunaqa, hozir yo'lga chiqamiz sekin. Va studentlar yig'ilishni boshladi. 안녕하세요. 오랜만입니다. 네. 这底下会有吗？这儿有水。 U hem qo'shilmaydi ekan. 안녕하세요. Ovqatni ko'ryapsizlar, mana bunda yeb bo'lmaydi manimcha. Buni mevalarni yesak bo'ladi. Сок beribdi. Yoqdan ko'rsatamiz bular. Shunaqa, hozir avtobusga minamiz. Sign qo'yish kerak, nima deydi? Imzo qo'yish kerak. Mana bizni avtobus. Ichida turaveramiz. O'tirib oldik. Suv berishdi. Biz yetib keldik. Juda issiq. Man turib qoldim ham. Mening tanishlarim. My friends, Brother Black and May. Hi. We are here. Basharalar. Mana bu yerda Hanok Mayl haqida ma'lumotlar. Mana bu yerda hozir ana shu narsa bilan rasmga tushirganimiz aksessuarlar. Buddachalar bor ekan. Ana mushuk yo'qsa ketar ekan, mushuk bor deb ustod olib keldi. Ha, aksessuar. Olasizmi? Bu yerda ko'ramiz. Mana bu yerda nimalar bor ekan? Gullar ochilibdi yaxshigina. Shuni aytamiz, tili bilmaydigan emas. Yaxshi. Mana bu yerda parnik qilib qo'yishibdi. Bu yerda yashaydigan odamlar ko'p ekanda, bo'lmasa. Maza qilib. Tekpik kelsa kerak. Mim pak. Ajralib qoldik deydi. Mim pak bor. Minpak nima degan? Mana shu xulosa bo'lar ekan shart. Ha, bu yerda yo'l bormikan? Ayol yo'l yo'q. Bor. Kirib chiqsa. Hovlini ichiga kirib ketdimiz. Tog'am. Нормально. Bunday qilib kirgizing. Qanday kirgizasiz? Hozir azon aytdi. Uchib kelasizmi? Bitta, mana bittami? Любой joyda, любой paytda. Emasmiding? Juda esim kelyapti. Yoshligini eslatdik. Bo'ldi, biz keyingi manzilga ketdik. Evet. Qamoqxona. Shu yerdami? Mana bu yerda udumi bor edi. Bu yoqdan kirib, bu yoqdan chiqish kerak. Intervyu olishyapmiz. Mana bu yerda uylar bor edi bir vaqtlar. Hozir ham bor ekan. Ha, yaxshi. Yo'q, yo'q. Shu ham tushmadi. 在哪里没胡子？ Shaxmatmi bu? Koreys. 不上吧，直接干炮，我。 Hozir Asadbek 3 ta papikadan bittasini tushirsa, bu yil uylanadi. Muyosa bo'ydoq olib ketadigan 1 yilga. Qani? Asadbek. Yo'q, tushmadi. Yo'q, tushmadi. Bechora Asadbek. Voy dod. Bo'ydoq o'tib ketadi bola. Shunaqa qiziqarli kontent qilamiz-da. Qani, qani. Tamam, bo'ydoq o'tasiz. Bo'ydoqchilik. 3-4 yilligini qilib qo'ydim. 3-4 yilga. Shunga mana kepkalardi. Shunaqa, shunaqa. Kepka yarashmaydi bunaqa. Kepka. Ha, jazolash joyi, aytgan joyim. Sizga. Sizlarga aytgan joyim jazolash joyim. Aytda yotqizib bunaqa qiynashgan. Aytda Asadda ham tushib olaymi? Bu yerda qamoqxona bor edi aytgancha. Aytsangiz kallasini unaqa qilib qo'yadigan joy bor edi, yopib qo'yadigan. Aytda bechora qiynayapti. Ekan. Ha, aytda mumkin. Bu yerda joy bor ekan. Sizlarga eksklyuziv yer bor ekan aytda. Bechora. Nima qilib qo'yding sen bola? Nima qilib qo'yding? Men o'zim qilib qo'ying. Gapirishga. Tashlab beraman. Tashlab beraman. We go. O'zbekmiz. Ozarbayjon. Assalomu alaykum. Nimani ko'rib qoldik? O'zbek milliy kiyimida. O'zbek opalarimiz. O'zbekiston biznikimi? Bizniki. Nega bu oyoq yuvadigan joymi nima? Xitoychasiga yozib qo'yishibdi. Inson halal jok deydimi? 10:30 bo'pti. 10:30 bo'pti. 10:40 gacha borishimiz kerak avtobusga deyishgan. Obedlarga kirgandik, ot bor edi ana yerda. Hozir ham bor shekilli. Odam bor. Aytyapman, oldin kelganman. Ha. Suv bo'lsa aytdi. Kofe suvsagan bilsangiz. Yerda nimalar qo'yishibdi? Marhumlarga qo'yishgan, ha? Ha, mayli, ushlang. Sekin, sekin qo'yasan qara. Odam yo'qadi-da bu yo'q. Ana shu yerdan. Ana shu yerdan ushlaysiz, ana shu yerdan. Mana, mana. To'xtang. Oh. Very cute. Shunda kim degan lekin. Sindir. Ko'rinyapman. Video ketyapti. Tepaga chiqib kelaychi. Nima Bayroqdan osib qo'yishibdi yerda. Shunaqa. Tursa bo'ldimi? Qattiq bosaymi? Bo'ldi, hech narsani bosmang. To'g'ri olib qo'yib qo'ydi. Bo'ldi. Hozirgi sayohatimiz o'z nihoyasiga yetdi. Biz bilan qoling. Do'stlar, biz уже keldik ovqatlanish joyiga. Bu yerda fransuzskiy stol bu. Hozir hamma keldi, endi kiramiz. 65 taladik biz. Uf, uf. O'chiradi, qaranglar. Boshqa hozircha shu narsalarni oldim. Hali hech narsa emas. Yana borib kelaman nasib. Menga yoqimli ishtaha. Ular hali kelishmabdi. Hamma ovqat yeyapti. Keyingi yana birinchi marta yana bir ikki marta bemalol borib kelsangiz shunaqa. Hozir biz ovqatlanyapmiz. Hozir bir narsani ko'rsataman. Bu yerda Hozir robot chaqiramiz ana yerda. Bossa robot kelishi kerak. Kelarmikin yo'qmi ko'ramiz. Qolib qo'yishadi. Bosib qo'yish kerak ekan. Ketdim. Shunaqa mana. Hozir biz ovqatlandik va endi qaytib tushamiz. Yaxshi bo'ldi ovqatlanish. Xohlagancha yedik. Shunaqa universitetga rahmat deymiz. Va endi keyingi manzil qarab yo'l olamiz. Do'stlar, biz yetib keldik Sunchonga. Sunchon milliy bog'imi? Hozir kiramiz shu yerga. Na aylantirib kelamiz. Birinchi rasm tushamiz aytdi. Hello. Hello. Hi. It's my vlog. YouTube. Oh, hi. I make YouTube video. Yeah. My name is Hodang. Huran, Huran. Where from, Huran? I'm come from Mongolia. Mongolia. 몽골에서 왔어요. How's your days today? Oh, it's very good. I'm feeling very good. Okay. Yes, sir. Thank you. Thank you. Shunaqa bolalar. Rasmga tushamiz endi. From Uzbekistan. From O'zbek. O'zbek. O'zbekmiz, брат. O'zbekmiz. Yo'q, e. Hozir bitta gruppaviy rasmga tushamiz. Bitta gruppaviy rasmga tushamiz. Shunaqa. Do'stlar, Namangan gullar festivali bugun. Namangan gullar festivali. Sarangindagi. Mana shu yerda biz gullar festivali kiramiz. Mana yerda bog' bor ekan. Wow, buncha gul ko'p bu yerda. Taassurotlar. Bepulligiga maza qilyapman. Bepulligiga maza qilyapsan, ha. Ikkinchi kelganimga maza qilyapman. Bir marta maza qilaman deb o'ylagandim. Yo'q. Bu yerda gullar ko'pdir. Lekin ko'zimga sendan boshqasi Unaqa bor, da. Auf. Mana shu yerda qanday qarab o'tiring? Ammo akizam xuddi shunaqa tushadi. Bir xil ekan. Shu o'tloqda bordir go'zal bir gulzor. Mo'jizaga boqmaysiz. Mo'jizaga boydir, topmaysiz ozor. Bu yerda Maya degan, Bilarkansiz. Maya yashaydi unda. Nima? Qalblar Kunlar shod. Qalblar shod. Ha, kunlar shod, g'am g'ussa topmaysiz unda. Barchani teng ko'rar soddami ayyor, u bilan do'st bo'lishga hamisha tayyor. Qoyil. Uy. Bunaqa joyni ko'ryapsizlarmi? Aytib piknik qilishyapti odamlar. Bunaqa joyni, oy. Mana bunaqa chimga voy. Yomon. Yomon chiroyli joyga kelib qoldikmi? Yaqin bormaydi, qo'rqib. Kapalak. Ovozi. Uy, mazami maza, bizga maza. Shunaqa joylarga kelaveramiz. Gulzorni qaranglar. Gulzormisan, gulzor. Yuguring sekin tako'pa. Bosuvdingizmi? Qizil yonyapti. Kalismisiz siz? Nimadir degan shoir. Havoni qarang. Ay, kelish kerak bu yerda. Bu yerga kelish kerak lekin. Maslahat beraman. Chunchonmi? Sunchon. Chunchonga kelishga aniq. Chonladi, Ko'rmasa Sunchon bo'lmaydi. Bu yog'iga keldik. Qarang, chiroyli qilib qo'yibdi. Rang-barang qilib harflarni yozib, nima yozilganini o'qish uchun deb o'qish. Bitta kema. Faqat 1x olyaptim. Mana shu yaqinlashtirib ko'rsatarman. Assalom O'zbekiston. Yaxshi, yaxshi. Shunaqa gapirsa eho bo'lar ekan. Mana. O'zbekistondan keldik. Hammaga yaxshi kayfiyat, baxtli hayot tilaymiz. Bola yozib qoldirdi. Kelganlar shuni istoriyaga qo'yib Belgilab oling. 2025 05 30. 30. Mana shunaqa keldik. Buni qaranglar. Chiroyli manzara. Shunday to'g'ri ketgan ekan. O'ynab bormi? Qaranglar. Suv oqyapti tepadan. Nima bu? Odam uylaganini qaranglar, bekorga shunday cable car bu taraf, cable car bu taraf bog'. Shunday bemalol o'tib ketish uchun ko'prik, shuncha ko'prik qilib qo'ysa bo'ladi. Lekin mana bunaqa narsalar qilib, sharsharalar qilib qo'yishgan nechi endi? Nima bu? Odamlarni nima bu? Nima deyish kerak bu? Qanchalik yaxshi odam bo'lishi kerak, aqlli bo'lishi kerak, shunaqa narsalar qilish kerak. Va nima bu? Gap yo'q. Sizlarga yoqyaptimi do'st, qo'llaringiz. Bu taraf ham gulzor. Bog' shunchalik kattami? Qancha gektar bo'lsa? Qidirib ko'rish kerak. Juda katta ekan. Shunaqa. Hozir biz cable carga bilet oldik. 8000 ekan, borib kelish 3 kishiga 24 000 bo'ladi. Chiqdik. Mana shunaqa manzara. Kemalar bor ekan mana bu yerda. Minsa bo'larmiki? Chiqsa bo'larmiki? Bepoyon dalalar. Ikkita suv aralashmaydi. Rostdan mana ikkita suv aralashmayapti. Bu yerdan to'lqa suv kelyaptimi? Bu yerdan oddiy suv kelyapti. Doston aka, nima qo'ying? Doston aka. Qaranglar. Shuncha bular yetilganmi? Yo'q, jo'xorimi? Bitta bug'doymi? Mana shu bepoyon dala ekan. Mana qaranglar. Kattaligini. Wow. Changni qoqadiganlari ham bor ekan, qarang. Sayohatimiz tugadi. Ko'rdinglar, shunaqa chiroyli joylarni ko'rdik. Mana shunaqa chiroyli joylarni ko'rdik. Endi sekin o'zimiz bunaqaga qaytamiz. Bog'ning ichiga qaytamiz, asosiyga. Va u yerda ham nasib etsa video olamiz. Bu yerda qirol, bu yerda корейский o'ynashyapti. Uyini rasmga tushyapti. Bu yerda корейский uy, mana atirlarni qilib qo'yishibdi. Biz hozircha aylanib yuribmiz. Toki zaryadkam tugagancha aylanib yuribmiz, nasib bo'lsa. Shunaqa chiroyli joylarga yuribmiz. Yo'q, bemalol. Unaqa emasmi? O'zing emasmi? Bu mana tepadan ko'rinishi. Ne var? Bu yerda mashina bor ekan. Germaniyaga keldik. O'chilmaydi eksponati. Qulflab qo'yishgan. Mr. Beanning mashinasi? Mana nomeri ham VS ekan. Voy, menga Nima deydi? rasmiy o'qing, azizlar. Germaniyaski. Bu yerda bog' qilib qo'yishibdi. Germaniya bog'i. Go'zal chaman. Shunaqa bog'gamiz. Biz Meksikadamiz. Meksika hududiga kirib kelyapmiz. Meksika. Quyosh bor ekan. Bu safar ham quyosh xalaqit bergan. Mana yerda o'tib ketdi bola. Yana qaydir bo'lishi kerak yerda. Shunaqa chiroyli bog' qilib qo'yishibdi-da, mana qarang. Kattaligini. Oxiriga kelmayapmiz. Ey, oxiriga chiqmayapmiz, ey. Biz Gollandiyaga keldik. Biz Sarxfalakka yo'liga keldik. Gullar. Qayga? Jigarlar, biz Ozodlik haykaliga keldik. Amerika orzusi. I love you, New York. Men New Yorkdaman. Do'stlar, biz Ispaniya va Italiyaga kelyapmiz. Bir vaqtingizda erta bayroqlari. Bu yerda ham bir rasmlarga tushib, videolarga olamiz hozir. Shunaqa. Qo'yaman. Biz Amerikadamiz. Wall Street. Velosipedda bo'lsangmi? Wall Street bo'risini kim ko'rgan? Velosipedda bo'lsangmi? One way. Olmayman. Voy, Charlie Chaplinmi? Chiqayotganingizni oling. Wall Street, Broadway, One way. Biz Amerika. Biz Ispaniya, Italiyadamiz. İtaliyaning Louvre muzeyi emasmi? Zo'r joy ekan. Va navbat bizda Ispaniya. Mottorodo. Torodomi deydi? Ana. Matador. Ha, endi yeri. Moto deyaptim. Spain Garden. Shunaqa bino ekan, bu yerda kirib o'tirmaymiz. Bizni vaqtimiz kam qoldi va biz qaytamiz. Turkiya bor ekan bu yerda. Turkiya. Turkiyaning baxchasi deb qo'yibdi. Turkiya baxchasi. Bu yerga borib ko'rmaymiz. Chunki bilamiz Turkiyada nima borligini. Sekin qaytib boramiz. Biz Britaniya va Britaniyaning telefoni mana bu yerda. Chelsea Sekukwang urush bog'i har doimgidek. Sekin kiramiz. Biz yonimiz bu qayerda deb o'ylaysizlar? 3ga sanayman, topinglar. Qayerda deb o'ylaysizlar? 1, 2, 3. Bu yer Tailand. Tailand Garden. Fillar va o'sha eski uylar. Bog' ham juda ham katta ekan, juda vaqtimiz yetmayapti aylanishga to'g'ri. Va biz qaytyapmiz. Albatta video yoqayotgan bo'lsa, like bosib, obuna bo'lib qo'yishni esdan chiqarmanglar. Hali bu boshlanish videolar, yana juda ko'p videolar olaman hali. Shunaqa ketdik.